Vaqt bo'ldi. Safarni boshlaymiz. Jeko, juda ham qiziq bu orol menga. Tezroq yetib borsak zo'r bo'lar edi. Jeko, oldinda bizni butunlay yangi hayot kutyapti. Jeko, bu oddiy shamol emas. Bu nimasi bo'ldi endi? Jeko! Meni mahkam ushla. Jeko! Bu qayer? Ha? Men Ey, yolg'izmanmi? Endi nima qilaman? Bu orol menga yoqmayapti. Tez orada kech tushadi. Nimadir qilishim kerak. Tezroq. Qorong'i tushyapti. Nihoyat yonadi. Biz tirikmiz, Jeko. Muhimi shu, qolganini ertaga o'ylab ko'ramiz. Ertaga. Hammasini o'ylaymiz.